Bugun Farg'ona viloyatida sportning qo'l jangi turi bo'yicha 3000 nafarga yaqin yoshlar muntazam shug'ullanib, musobaqalarda yuqori natijalarni qayd etishmoqda. O'zbekiston Milliy gvardiyasi Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi va qo'l jangi federatsiyasi hamkorligida olib borilayotgan samarali ishlar tufayli farg'onalik sportchilar Osiyo va jahon musobaqalari g'oliblariga aylanishmoqda. Joriy yilga o'tkaziladigan bellashuvlarda ham salmoqli yutuqlarni qo'lga kiritishni maqsad qilgan sportchilar hozirda saralash bahslarida faol qatnashib, o'z imkoniyatlarini namoyish qilishmoqda. Furqat tumanidagi sport maktabi mezbonlik qilgan viloyat chempionati bahslari ham yangi nomlarni kashf etishga xizmat qildi. Unda 600 nafardan ziyod yakka kurash ustalari g'oliblik uchun bahs olib borishdi. E'tiborlisi, musobaqa davomida Furqat tumani yoshlarining g'alabaga bo'lgan yuqori ishtiyoqlari muxlis va mutaxassislarda katta taassurotlar qoldirdi. Ushbu musobaqada Furqat tumani sportchilari faol qatnashyapti. Maqsadimiz oldimizda turgan O'zbekiston chempionatiga yaxshi sportchilarni yetkazib berish va saralab borish. 2025-yili yaxshi natijalarga erishdi. Jahon kubogi, jahon chempionatlarida yuqori o'rinlarni egalladi. Ulardan Jo'raboyev Xudoyberdi Ostona shahrida o'tkazilgan jahon kubogida 1-o'rinni, Abduhamidov Baxtiyor 1-o'rinni, qolaversa qizlarimiz ham yuqori o'rinlarni egalladi. Ishonamizki, ushbu musobaqada saralangan sportchilar O'zbekiston milliy terma jamoasi safidan joy olib, yuqori natijalarga erishadi. 3 kun davom etgan musobaqaning har bir kuni qiziqarli va shiddatli bahslarga boy tarzda o'tdi. Ayniqsa bellashuvlarda havaskorlar bilan birga professional sportchilarning faol qatnashgani yosh qo'l jangi ustalari uchun chinakamiga mahorat maktabi vazifasini o'tadi. Yakunda g'olib va sovrindorlar Furqat tumani hokimligi va qo'l jangi federatsiyasining diplom medallari va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Endi g'oliblar oldinda turgan respublika musobaqalarida qatnashib, yuqori marralar sari intilishadi. Behzod Jo'raboyev, Azamat Hamraliyev Farg'ona 24 dasturi uchun maxsus tayyorlandi.